Dostlar, navbatda bemorni ko'ramiz, ochamiz. Mana yuqori joyda kurak tishlarini ildizga uchragan holati. Tishlar kariyesga uchrab, asoratlanib, ildiz holatiga kelganda biz bu tishlarni olmadik-da, sug'urib olib tashlamasdan saqlab qoldik. Kistaga uchragan holatdagi ildizlarni davolash boshladik-da va bir 15 kun, 20 kun mobaynida davolab saqlab qoldik-da, bu tishlarga, ildizlarga vkladka o'rnatyapmiz. Metall kadamga qo'yish uchun do'stlar, mana. E'tiborli bo'lamiz, bolalar. Mana metal qoziqchalar o'rnatib, bu tishlarning ustiga, shu vkladka qoziqlarning ustiga metal kadamga tish o'rnatamiz bolalar. Ko'ramiz bolalar mana. Mana bu vkladka deyiladi bolalar. Shu tishlarning ildizlarini olib tashlamasdan turib, ustiga metal kadamga tish o'rnatib beramiz. Shuning uchun do'stlar, e'tiborli bo'ling, hech qachon tishlarni oldirib tashlamang. Kanalımızdan uzaklaşmayın. Patiski bulamız bollar.